Bir hafta 10 kun oldin Ukrainada taniqli kriptomillioner o'z lambosida jonsiz topildi. Bunga sabab qilib 10-oktyabrda kripto bozorda bo'lgan qulashni va uni oqibatida ba'zi bir ma'lumotlarga asoslanib 30 million, boshqa ma'lumotlarga asoslanib 60 milliongacha pul yo'qotganligi asos qilib ko'rsatilmoqda. Bu odam mashhur bo'lganligi uchun shunchalik shov-shuvlar bo'lyapti. Lekin biz bilmagan, slif qilgan, o'z joniga qasd qilganlar qancha? Tadqiqotlar natijasiga ko'ra, bozorda har bir qulash natijasida joniga qasd qilish darajasi o'rtacha 3,5% oshar ekan. O'zi tradingda pul topganingizda, ketma-ket pul topganingizda mendan zo'ri yo'q degan hissiyot odamni bosadi. Lekin yo'qotganingizda keskin tinmasdan yo'qotishni boshlaganingizda o'zingizga bo'lgan ishonch yo'qolib, depressiya holatiga tushib qolasiz. Oxiri nima bo'lishidan qat'iy nazar, qancha pul yo'qotishingizdan qat'iy nazar o'zingizga ziyon yetkazmang. Sabrli bo'ling, mehnat qiling, ustingizda ishlang, hayotni yangitdan boshlang. Bu videoni trading qilib, slif qilib yurgan do'stlaringizga